Assalomu alaykum. Radio elektronika bo'yicha yana navbatdagi darslarimiz davom ettiramiz. Bugungi darsimizda biz saqlagichlar bilan tanishib chiqamiz. Ya'ni eng oddiy element ham bo'ladi o'sha radio elektronikada. Elementdan biz oddiy ko'rinishi hammamiz bilamiz, saqlagichlarimiz. Apparatimizmi yoki bir platamizni zanjirida qisqa tutashuv yuz beradigan bo'lsa yoki bir tokimiz oshib ketadigan bo'lsa, eng birinchi himoya qiladigan elementimiz bu saqlagichlarimiz. O'sha ichidan o'tgan tama yorib ketadi, shu bilan bizni riborimizda saqlab qoladi. Konstruksiyasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, oddiy o'sha farfor yoki steklo ichidan nima o'tgan? O'sha eruvchan simimiz o'tgan yoki mis sim bo'lishi mumkin yoki boshqa qorishmadan tayyorlangan bo'lishi mumkin, shu qisqa vaqt ichida erib ketadi. Mana ko'rinishi ham o'sha o'rtasidagi simi erib ketadi. Yana bitta narsasi nimaga endi bunaqa shaklda chiqarilgan? Chunki qisqa vaqtda tok o'tganda yonib erib ketadi-da. Shu paytda yonishga xavfli yoki portlashga xavfli joylarda ishlatiladigan radio elementlarimiz yoki qurilmalarimiz bo'ladigan bo'lsa, korpusimiz nimani o'sha yoy deymiz u, duga. Yoydi, ya'ni chiqqan o'sha elektr yoyini o'chiradigan vazifasini bajaradi korpusimiz. Yoki buning ichiga hali qum to'ldirib qo'yilgan bo'ladi ayrimlarda. Bu ko'proq elektrotexnikalarimiz bo'lsa, ichimizda ko'rgan katta predahranitlarimiz o'sha ichida to'ldirilgan bo'ladi. Ularni oddiy o'sha farfor yoki shisha korpusni ichiga joylab ketilgan. Shu korpusi himoya vazifasini ham bajaradi. Oldinlari masalan uylarimizda ham o'zimiz ham ko'rganmiz, avtomatlarda unda shunaqa predahranitlarimiz bo'lgan. Probka deymiz, qatirib qo'yilardi, sim o'rab-o'rab turib, kim bo'lsa o'zi qoilasiga ehtiyojga qarab turib, simni qalin yoki oz qo'yib o'rab-o'rab qo'yilardi. Undan keyin ko'ra bunaqa avtomatlarimiz ko'proq nimaga chiqdi. Endi probkani o'rniga bunaqa avtomatdan foydalandi. Endi bu ham avtomatimiz ham saqlagich. Bu ham saqlagich. Vazifasi ikkalasi ham bir xil vazifani bajaradi. Faqat bunda beruvchan saqlagichlarimiz bir martalik foydalaniladigan bo'lsa, bu avtomat kuchatlarimiz ko'p martalik. O'chib qoldimi? Yana ko'taramiz, qizib turib tashlab oldimi? Yana foydalanamiz ko'p martaba foydalanish uchun. Ha, bu nimalarimiz sezuvchanligi juda ham yuqori. Ya'ni qisqa tutashuv bo'ldimi? Moment nima qilib boradi? Uzadi. Ishonchliligi juda ham yuqori. Bir marta foydalanamiz, lekin ishonchliligi juda ham yuqori. Hech qachon shu nimamiz kuygandan keyin buni almashtirib bo'lmaydi. O'rniga sim qo'yib turib foydalanib bo'lmaydi. O'sha parametr o'sha nimada ko'rsatilgan? Nechchi? 250 voltgacha deyapti. 20 amper 250 voltgacha hozir yaxshi ko'rinmayapti. Qani bunisini ko'raylik, ko'rinamikan? Yo'q, buni ham ko'rinmayapti. Unchalik. Bu ham 250 volt ekan u. Bu 3 ampergacha ekan. Lekin hozir kamerada sizlarga ko'rinishi qiyin. Endi bu masalan ikkita saqlagichimizni ko'rdik. Ha, bundan tashqari avtomashinalarimizda mana bunaqa predahranitlarimizdan foydalanamiz. Ya'ni bu saqlagichlarimiz juda ham ko'p avtomobilimizda. Ularni rangiga qarab turib farqlaymiz. Bunda ham masalan qizil rangdagi yoki boshqa rangdagi kuyib qoladigan bo'lsa, hech qachon boshqa rangdagini qo'ymasligimiz kerak. Qizil kuydimi? Albatta magazindan qizilini olib turib qo'yishimiz kerak. Nimaga desak, rangga qarab ularni amperi o'zgaradi. Mana 40 amper ko'rinyaptimi? Mana 40 amper. 40 amperli saqlagichimiz bu. Hech qachon o'sha boshqa rangdagini nima qilmasligimiz kerak. Undan keyin predahranitlarimiz mashinamizda kuyadigan bo'lsa, yana bir qator ko'rib chiqishimiz kerak. Birorta joyda masalan klemlinglarimiz bo'ladi-ku, klemlinglarimiz yoki boshqa nimalarimiz yaxshi ulanmagan bo'lsa ham, masalan iskira berib turib, o'sha masalan mashina harakatda bo'ladi-ku doim, iskira bergan vaqtda nokvet kuyib qolgan bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun kontaktlarni har doim mustahkam nima qilish kerak. Endi faqat beruvchan saqlagichlarimiz bizda yetarlicha biz masalan nimadan saqlab qola olmaydi, tokimiz ortib ketishidan yoki boshqa kelib chiqadigan xavflardan. Endi masalan aytaylik, bitta transformator tizayli yoki dvigatel tizayli yoki transformatorimiz deyaylik, mana 220 volt deyaylik. Yo'qcham endi shu transformatorimiz 220 volt birlamchi churg'amiga beryapmiz deylik. Endi shu birlamchi churg'amiga 220 volt bas, masalan 2
3 ta, masalan, bunda bittasida faza bo'lsa, mana faza deylik, bunda 0 deylik. Agar ikkalasida ham adashmi, bir qanaqadir nimasi bo'lib turib, faza kelib qoladigan bo'lsa, masalan, ikkala faza. Nima qiladi? Transformatorimiz 10 da qiziydi, kuyib ketadi. Endi masalan, xo'p, 440 volt bo'lganda kuyib ketdi. Mana saqlagichimiz saqlab qoldi. Masalan, liniyaga qo'yib qo'ydik, mana yetiga. Saqlagichimiz saqlab qoldi. Endi shu 220 voltimiz masalan 250 volt deylik, 250 voltga chiqdi. Nima bo'ladi? Bu saqlagichimiz erib ketmaydi. Uni o'rniga erish to'ndiga mana chulg'amiz qizib boshlaydi, qizib boshlaydi. Xo'p, shu qizigan vaqtda endi bizga mana mana unaqa saqlagichlarimiz chiqiradi. Ya'ni temperatura ta'sirida qizib ketdimi, chulg'amizni kuyib ketishini oldini olish uchun unaqa temperatura ura bo'yicha uzayotgan saqlagichlarimizdan foydalanamiz. Qo'ng'iroq nima qilib ko'rsatib o'ray. 240 gradus deyapti temperaturasini. 250 volt 10 amper. 250 volt 10 ampergacha nagruzka bilan ishlayotgan ekan 240 gradusga borgandan keyin uzib qo'yadi. Yoki bu temperatura bo'yicha uzayotgan saqlagichlarimiz istalgan hozirgi uyimizda ishlatiladigan abagrevatorlarimiz, isitgichlarimiz borki, uyimizdagi juda ham ko'p nimalarimizda xuddi shu temperatura bo'yicha uzib qo'yadigan saqlagichlarimizdan foydalanamiz. Yoki bo'lmasa, mana bunaqa termorelye deymiz, buni ham yaqinroq ko'rsatib o'ray. 250 volt deyapti, 10 amper deyapti, 90 gradus. Buni termorelye deymiz, ha? Bu ham xuddi shunaqa uyimizdagi isitgichlarimizda yoki boshqa qurilmalarimizda hozir juda ham keng foydalaniladi. 90 gradusga bordimi, uzadi. Masalan, masalan, ko'rsatib o'tib ketaveray. Ishlashini. Mana metrimizni yoqamiz. Ya'ni temperatura berib ko'ramiz. 90 gradusga borganda o'chirish kerak. Ha, ko'rsatyapti, ha? Ha, multimetrimiz ishlamay qoldi. Ha, mayli. Xullas 90 gradusga borganda ichida bimetallistikiy plastinkasi bor, o'sha o'zini holatini o'zgartirib turib, uzib qo'yadi. Xuddi dazmonlarimiz bor, temperaturaga qo'ydikmi? 44 temperaturaga borganda uzib qo'yadi. Xuddi o'shani faqat boshqa ko'rinishi xolos. Ha, endi mana saqlagichlarni ko'rib chiqdik. Bu uzilib qoladigani. Uziladi, bo'ldi, qayta tiklanmaydi. Termoreliyani ham ko'rdik. Endi bundan tashqari elektronli tipdagi saqlagichlarimiz ham bor, mana ko'rinishlari. Masalan, mana bu biz qayta tiklanuvchi saqlagich deyiladi. Ko'rinishini, markirovkasini ham ko'rsatib o'ray. T5A 250 volt. Ya'ni samovastanovlanishi deydi, qayta tiklanuvchi. Tokimiz ortib ketdimi? Sxemaga masalan qarshiligi o'zgarib ketib turib, sxemada nimani chegaralab qo'yadi tokimiz. Yana jimga tushib olgandan keyin o'sha platamiz yana qayta o'zini holiga qaytarib turib tiklanib oladi. Keyingi turlarimiz masalan, varistor deymiz. Mana varistorlarimiz ko'rinishi hozir multimetr bo'lganda ishlashlarini ko'rsatib berardim. Varistorlarimiz yarim o'tkazli prebor hisoblanadi. Zanjirga masalan parallellanadi. Masalan, mana bu zanjirimiz deylik. Endi mana yerda mana iste'molchimiz o'sha oldingi sxemani ko'rib bo'yicha nima qilaveray? Mana er iste'molchi. Endi mana bu joyga o'sha varistorni nima qilib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni U harf bilan belgilanadi. Yana bitta narsa, varistorlarimiz belgilanishda bu o'zgaruvchan qarshilik bilan adashtirib qo'ymasligimiz kerak. Xuddi mana chiziq bo'lganiga. Lekin bu o'zgaruvchan qarshiligimiz bas varistor hisoblanadi. Ya'ni o'sha notinch U U harfi bilan belgilanadi. Ko'rinishini ham esdan chiqarib qo'ymasligimiz kerak. Platada kondensator ekan deb turib, kondensator singari nima qilinmaydi. Bu varistorimiz o'sha qarshiligi juda ham katta bo'ladi. Chunki qarshiligi katta bo'lganligi uchun faqat iste'molchidan o'taveradi. Nimamiz, qachonki bitta tiklanishimiz ortib ketadigan bo'lsa, keyin o'sha varistor orqali o'tganda xuddi tiristor singari ishlab turib, bizni nimamizda sxemamizni saqlab qoladi. Ko'rinishi nimaga o'xshaydi deya kondensatorga. Multimetrda tekshirishda ham qarshilikni tekshirgani singari nima qilib olamiz? Qo'limizni tekkizmaymiz, a? Chunki odamda ham qarshiligi bir necha megaohm bo'ladi. Ya'ni ana shu holatda tekshirishimiz kerak. Keyingisi platada turgan bo'lsa, platadan aniq bitta oyog'ini olishimiz kerak. Yoki ikkala oyog'ini ham olib turib tekshirgan, yana ham yaxshi. Ko'pincha varistorlarimiz kuyadigan bo'lsa, yolliq qoladi. O'zi ham ko'rinishimiz mumkin, bunday
bo'lib, yon tomondan yorilib qoladi. Qarshiligi juda ham katta bo'ladi. Qarshiligini tekshirib turganimizda bir necha megaohm chiqsa, ya'ni bu ishlayapti ekan deymiz. Agar bir necha megaohmdan kichikroq kattalikni ko'rsatadigan bo'lsa, bilingki, bu o'tkazib yuborgan kichkina kattalikni ko'rsatyapti, demak, varistlarimiz kuygan hisoblanadi. Yana bitta saqlagichlarimizda turi, menda yo'q edi, sxemadan ko'rsatib beraveray. Mana bu ko'rinishdagi saqlagichlarimiz. Ya'ni mana sxemada ko'proq kirishda turadi. Termistor deymiz, bu ham xuddi o'sha yarim o'tkazgichli hisoblanadi. Yozib ketaveray. NTST da, nimasini ham rashifrovkasini ham yozib ketaveray. Moslabishdi. Ya'ni negativ temperatura koeffitsienti, ya'ni temperatura koeffitsienti teskari deyapti. O'lchaganimizda hozir multimetr o'chib qolmaganda ko'rsatib berardim. O'lchaganimizda qarshiligi necha bo'ladigan bo'lsa, qiziganda qarshiligi pastga qarab ketadi. Ya'ni ozayib-ozayib ketadi. Shu bilan qolgani sxemamizga bog'liq. Yoki nimanidir chegaralab qo'yadi, yoki qanaqadir funksiyani bajarishimiz mumkin. Sxemada qo'llanishiga qarab o'zgarib-o'zgarib ketaveradi. Shu o'zi qarshilik lekin o'sha yarim o'tkazgichli qarshilik hisoblanadi. Yoki bo'lmasam pusqovoy tok chegaralab qoladi. O'sha sovuq qanchalik sovuq bo'ladigan bo'lsa, uni qarshiligi ortib ketaveradi. Ya'ni buni ulashda poliyasi bo'lmaydi, maydoni bo'lmaydi, o'ngi tesi degani, ya'ni qanaqa bo'lsa ham ulab-ulab ketaveramiz. Yana bitta xuddi shu mana belgisini eslab qolishimiz kerak. Mana NTS deyapti-yu, boshqa joylarda ham xuddi shu belgini yozib ketadi sxemalarda ham. Aytaylik, sizda hozir uyimizda katollarimiz bor-ku elektronni. Masalan, o'shalarda ham o'sha NTS degan datchikka bo'ladi. Ya'ni o'sha nimasiga qo'yib qo'ygan. Qaysidir joyi qizib ketsa yoki sovuq turgan paytda signal beradigan belgilanishi. Xuddi qarshilik bo'lganligi uchun qarshilik deb belgisini samiz. Mana qarshilik deb belgisi, faqat termistor bo'lganligi uchun endi T harfini qo'yib qo'yamiz. Yoki bo'lmasam ikki R harfi ham bo'ladi, ya'ni qarshilik T nimasi bo'ladi harfi. Yoki mana bu sxemada ham ko'rsatib qo'ygan R T 1 deb 1 deb qo'ygan, ya'ni o'sha termistor degan yoki mana yonimda R u 1 deb qo'ygan varistorimizni ko'rsatib qo'yapti. Mana men varistorlarimizni ko'rdik-ku mana ikkalasi. Bu faqat boshqa ko'rinishi. Mana kattaligini yozyapti 431 ki. R U deyapti. R bilan boshqalanadigan radio detallar borki, qarshilik bo'ladi. Faqat masalan R T bo'lsa termistor deyapmiz, R U bo'lsa varistor deymiz. Mana mana yetta yana fused ko'rsatib qo'yapti, F U deb qo'yapti. Bu ham mana o'sha qayta tiklanuvchi nima bo'ladi, saqlagichimiz hisoblanadi. Mana sxemani ko'raylikda. Mana unaqa eruvchan, saqlagichimiz yo'q. Kimdir qarab turib, predahnetilni yo'q ekan deyish mumkin. Boshlovchi yangi o'rganib turganlar. Bir qarasa yo'q saqlagichimiz, lekin platamizda bir nechta o'sha saqlagichlarimizni ko'rishimiz mumkin. Bitta, ikkita, uchta saqlagichimizni ko'rib turibmiz. Yoki bundan tashqari, xuddi shu termistorlarimizni teskarisi ham bo'ladi, masalan, pozitivi qarshiligi temperatura ta'sirida o'zgaradi. Shu narsamiz masalan, duxovkamizda, uyimizdagi yoki avtomobilimizda hozir tashqi temperaturani, ichki temperaturani yoki boshqa temperaturalarni o'lchaydi-yu, xuddi shu datchigimiz shu temperaturaga qarab turib qarshiligi o'zgaradi. Xuddi shundan o'lchab olinadi. O'sha katollarimizda juda ham ko'p ishlatiladi. Saqlagich hisoblanadi. Mana ko'rib turibmiz, saqlagichlarimizda ham turlarini ko'p ko'rdik. Mana bunday ko'rinishdagi saqlagichlarimiz biz, boshqa ko'rinishdagi saqlagichlarimiz ham hozir ko'payib ketgan. Endi yana darsda oxirida bitta savol berib ketaman. Kommentariyada yozishlaring mumkin. Mana avtomatimiz mana shunda kattaliklari ko'rsatib ketilgan. Ya'ni S16 deb qo'ygan. Nima uchun S16? Biz o'rganib ketganmiz, S16 ekan desa 16 amperli. Yoki boshqa, masalan S50 deb qo'ygan bo'lsa 50 amperli ekan deymiz. Shu S degan harf uchun S harfi yozilgan. Nimaga 16 amper deb qo'ymagan? Yoki masalan 32 bo'lsa nimaga 32 amper yoki shunaqa deyilmagan. Nimaga S16 bo'lsa, demak biz 16 amperli avtomat ekan deymiz. Savol nimaga A emas, S harfi? Kommentariyada javoblaringizni yozishlaringiz mumkin. Rahmat, sog' bo'linglar. Yana bitta narsa,
Hali bitta detalni yana chuqur-chuqur ichiga kirib ketmadim. Nimaga desalaring, masalan, varistirni yoki bo'lmasam sana qayta tiklanuvchi saqlagichlarimizni nima qilmadim yoki termistr, varistir, bular alohida mavzu. Faqat umumiy holda tushuntirib ketdim xolos. Multimetrim bo'lganda hozir anchagina eksperiment qilib qoldi batareyasi. Qanaqa tekshirishlarda ko'rsatib berardim. Duch keladigan nimalar. Lekin umumiy ko'rinishini ko'rib chiqdik. Asosiysi shular. Faqat ularda tekshirishda bilsak bo'ldi. Rahmat, sog' bo'linglar.